Xullas, gul ekdim uyni orqasiga. Mana, chiroyligina qilib. Assalomu alaykum hammaga. Gul ekib qo'ydik tashqariga. Endi bahor, ochilish, sochilish degan vaqtida, lekin kechasi bilan rosa yomg'irchasini berdi. Adashmasam, hech narsa qilmagan, hammasi joyida. Sut olishga keldim. Mana bu yerda, Charxinda, shu yerda, yo'lni girdida, Radanani oldida sut sotadi. Yaxshi. Va ertalabda non olish. Rahmat, akam. Yana shu Charxinda, mana shu yerda zo'r lavashcha qiladi. Non, chapchak non deyiladi. Shunaqangi issiqqina ertalabdan chotib ketadi. Xullas, mana bu temirni oldik. Bu ham kerak ekan, nimagadir oldik. Mabidan. Короче, tayyor qaytarib berdi. Hammasi texnika, texnologiya deydi-ku. Qaytarib berdi. Temir bozorda biza.